Azizlar, Navoiy viloyati Xatirchi tumanida joylashgan manzil. Bu yerda hozir temir bazani videolarini qo'ydik, syomkalar bo'ldi. Mana bu yerda temir baza. Undan keyin taxta bazani narxlarini ana qilyapmiz, chiqaryapmiz. Video opisaniyasida qo'yib o'tamiz, temir baza narxlarini ham ko'rib o'tishingiz mumkin. 6 metrlik rossiyskiy balor narxlari 275 ming so'mdan bo'lyapti ekan. 4 metrlik qancha ekan? 150 ming so'mdan bo'lyapti. Rossiyskiy yog'ochlardan. 6 metr maydalarini 230 mingdan beryapti. Eng maydalari 6 metrligi 230 ming so'mdan bo'lyapti, maydaroqlari. Ana bular mana 230 ming so'mdan bo'lyapti ekan maydasi. Taxtalar chaqa. Taxtalar 220lik. 4 ga 20 6 metrlik taxtalar. Qancha deysiz aka? 100 metrligini 105 10 metrligi 105 ming. Aka bu azbest turbalar bor ekan, qancha narxi? Qiziqqanlar bo'lsa, do'stlar, mana moriga tepaga chiqargani azbestni turba. Yüzligi 100ligini metri 30 ming. 125ligi 35 ming metrga. Navoiyni sementi 1 kiloga 700 ming so'm, 700 so'mdan qilinyapti. Sement narxlari bilan ham mana ikkita katta konteynerda qilingan. Bir tanishib ketaveramiz boshqalarini ham. Armaturani 12ligi 6 ming, 14ligi 9 ming. 16ligi 9 ming, 12lik 14ligi 8,5 ming. Ikkalar 5 ga 4 razmerdagi 5 ga 4 razmer reka 7 ming. Necha metrlik? 6 metrlik. 6 metrligi. Xatoloydiki esa 4,5 ming metri. Bu ham 6 metrlik. 6 metrlik patologik 4500 so'm bo'lyapti. Mana bu aka polliklar. 15ligi bu 120. 15lik taxta 120 ming polga. Mana bu polniki. 6 metr aka bular. Hammasi 6 metr. 4 metrligi ham bormi? Bor, bor, mana mana. 100 ming. Bu yoqda ravo 100 ming so'mdan bo'lyapti. Razmeri 5 ga necha? 15 mi? 4 ga 20. 4 ga 20. Ana 460 ming so'mligi. 440, 460. 440. 440. Bu displeylar. 400 mingligi ham bor. 75 ga 3,5 razmeri. 175 ga 3,5 razmer. Uchalasi bir xil razmerda, narxi har xil. Sifati og'ir. Bittasi nechi kvadratga to'g'ri keladi? 6 kvadratga to'g'ri. 6 kvadratga yuradi. Azizlar, bazani telefon raqamlarini aytib o'tamiz. 91lik 991 36 56. Firdavs aka bilan bog'lanamiz. Mana shu Navoiy viloyati Xatirchi tumanida manzili o'sha Navoiy mashin Xatirchi mashin bozor va Navoiy mol bozor ro'parasidagi katta taxta baza. Azizlar, taxta bazani manzilini aytib o'taman. Bu Navoiy viloyati Xatirchi tumanidagi mol bozor. Ana bu yerdan mana bu yo'l ketadi. Yo'ldan ketganingizda mana bu velik chiqqan joyda velik chiqqan joyda mol bozor, mashin bozor ketadigan yo'l shunday kirib ketiladi. Bu yerdan kelganingizda mana bu yerdagi yo'l, o'sha yo'ldan mana o'zingiz ham chiqyapti. Syomkalarni qildik birgalashib. Mana shu joydan kirganingizda o'zi ko'rinib turibdi, mana bu yerda kirasizlar, temir baza, bu tarafi taxta baza joylashgan. Bu tarafida temir bazani joylashgan manzili. Kelib, mana shu yerdan videolar oldik, bemalol telefonlashib ko'rasizlar.
Shuning bilan bugungi video roligimizni yakunlaymiz. Like tugmalarini bosib, qo'llab-quvvatlab turgan insonlarga alohida minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz.